vatan xoinlari va tariximizdagi milliy munofiqlar haqida. Abdori Hoji Akbar Muhammad Niyaz. Kirish so'z. Biz uni qahramon deb qaraydik. Ammo u bizga xoinlik qildi. Atalar hasirdi. Milliy munofiq ta'biri bizda azaldan aniq bo'lmadi. Şuna asli munofiqlarga qahramonlik unvonini loyiq ko'rish bizda g'ayri bilinmay keldi. Buningga shu jihatda ilmiy va imoni komil, milliy g'ururi va milliy manfaat qarshi mazmut bo'lgan ziyolilarimizning ta'xirsiz ta'bir berishi bir bo'shliqni to'ldirg'isi degan istak oxiri bu temada qalam tavirtishga turtki bo'ldi. Bizda milodiy 1619 yildan boshlangan ruhiy zarbalar hozirgacha ta'sirini yo'qotmagan jaholat, hozirgacha tubdan isloh qilib bo'lolmagan tabriqchilik, o'zini kamsitish va o'zgaga ixlos qilib havas qilish ro'yi oxirda o'zgaga qulluqni va malayliqni sharaf biladigan ajallik ig'ir illatga va 260 yillik xo'rliqqa duchor qildi. 2,5 asr jarayonida izchil dushmanlar bilan birlashib, ona vatanimizga, aziz xalqimizga uda kechirilmas xiyonat qilib, o'z davlatimizni o'z qo'limiz bilan yiqitishdek fojialarni paydo qilgan bo'lsak, bundaq uda vatanga xiyonat qilish va uzilmas milliy munofiqlik illatlari oqibat 70 yillik qizil qiyomatga duchor bo'lishimizni keltirib chiqardi. 1616 yili Maxtum Azamning avlodlarining vatanimizga qayta qadam tashrif qilishi, bo'libmi 1626 yili oktabrda Qumulda Oq tog'liqlar sardori Affaq Xo'janing tug'ilishi bilan cho'ng balo qazolar boshlandi. Kindiq qini vatanimizga to'kilgan Affaq Xo'ja bilan tog'isi taraf Qashqar bilan Yakanni markaz qilib tirkishib, Aqsu bilan Xotanda to'r talishib yurib, qadimiy Tarim vodisidagi Uyg'ur xalqini hozirgacha hushiga kelolmas talay illatlarga duchor qildi. Uyg'urlarning ishidan yemirilishga boshlaganligini fursat bilgan Qalmoqlar 1628 yili Qaraqula va o'g'li Botir Qontajning yetakchiligida Saidiya xonligiga qarashliq Altay tavasiga ko'chib keldi. 1618 yildan boshlangan taxtni talashish kurashlari G'o'jalarning hokimiyatga qo'l uzatishini fursat bilan ta'minladi. Eng oxiri 1638 yili Abdurishidxonning navrisi Abdullah xon Turpandan askar tortib, Yakanni qo'lga ilib, barliq bo'lgunchi va tabriqchi shahzodalarni yo'q qilib, eng oxirgi 30 yillik madaniyat gullanishiga asos soldi. Saidiya xonligining Tangir tog'larining shimolidagi askariy kuchining ojizlab ketganligidan foydalangan Qontaji 1640 yili Tarbag'dayda qurultay ichib, hozirgi ichki va tashqi Mo'ng'ulni so'rayotgan Qalqa Mo'ng'ullari bilan birlashib, Qalmoq xonligini qurib oldi. Arqadilla Qalmoqlarni g'arbga qo'g'layotgan Manjular 1644 yili Sattichindan kirib, 10 necha yildala butun Xitoyni yutib oldi. Abdullah xon davrida qayta asliga kelgan xalqimiz Affaq Xo'janing davrida butunlay tushkunlashib, o'z ishidan chiqqan olim ulamolar va har xil sarxillarga qaraganda chet eldan kelgan yolg'on payg'ambar pushti va oq ustixonliq kelgunda Xo'jalarni beshida ko'tirdigan, yiroqdagi mullam damullam, yaqindagi mullam jamullam ideyasidagi bichar xalqqa aylanib qoldi. Buning ta'siri keyincha shunchalik kuchayib ketdiki,
Öz içimizden çıqqan alimlar və hünərvəllər vətənimizdən qoğlanıb, orniga tegi təkdi eniq bolmagan kişilər tərəp-tərəpdən səldək eqib kelib, xalqımızga hökümran boldi. Keyinçə, ularning avlodlari teximi bəslişib, Jo'ng'ar qalmaqlarını və Yiraqdakı Xitoylashqan manjularni vətənimizga chillab keldi. Affaq Xo'janing 1678-yili G'aldan qontajini boshlab kelishidan boshlangan eng cho'ng xoinlik va milliy munofiqlik Emin Xo'ja bilan Yusuf Xo'janing manjularni 1758-yili Tarim vodisiga chillab kelishi bilan avjiga chiqqan sotqinlik keyingi davrlardami ifodasini topdi. O çağda qo'limizda har holda dövlətimiz bar idi. Hazır muhaciratda gerçi dövlətimiz bo'lmasimi, ammo istiqbolimiz bar bo'lg'achqa, ichimizda texicha yuqorqi tafakkur va xohishdan qutulib ketolmagan va aksirashni birdan-bir siyosiy prinsip qilib olgan ro'yi mag'lubiyatchi bir qism tajribasiz zotlar, aqlsiz, nodon va hayajon kishilarimiz heli turk, heli arab, heli o'rus, heli ingliz siyosatchilari yoki ozroq ta'siri bor notiq kishilarni chillab kelib, shular orqali ishimizni olg'a bostirmoqchi bo'lyotdi. Ammo hadislar bu ishning oyga chiqmayla, yo biz ajnabiy apandilarni sestib qo'yib, ular bizdan zerikib, qechib ketyotdi, yo ular bizning milliy manfaatimizga ziyonliq, xatolik sodir qilib, biz ulardan saskinib, qechib ketamiz. Eng yomon bo'lgani yanala bizning koni xuyimizdan voz kechish o'rniga texmi qulluq ro'yini jonlantirib, milliy irodamiz va milliy manfaatlarimizni qilchi nazarga olmasdan har ishda o'zimiz turishliq allarning qapig'iga qarab ish tutib, bilib bilmay eng oliy milliy manfaatlarimizni ularning milliy manfaati uchun ko'zimizni mit qilmayla qurbonlik qilib etishimizdir. Bundaq eg'ir xatoliklarga va tarixiy jinoyatlarga dal vaqtida cheklama qo'ymaganda oqibatini tasavvur qilg'ili bo'lmaydi. Yaqinqi 100 yildan beri ashundaq ajallik xatoliklar sababli xalqimizning daryo oqqan qonlari bekorga ketganidek, hozir sodir qilinayotgan ajallik xatoliklarmi yaqinqi 3 yilda bergan sanoqsiz qurbonliklarimizni yo'q chiqarib etadi. Buning mas'uliyati butunlay hozirgi nafsoniyatchi liderlar, shuhratparast rahbarlar, qora niyat yoshlar va muajiratdagi barliq nodon Uyg'urlarning zimmasiga o'rtaq yuklanadi. Undaqda tarixda vatanimiz tunji qitim qurolliq ishg'ol qilinib, mustamlika qilingan 1759-yildan toki 1959-yilgacha bo'lgan 2 asr jarayonida o'ttirga chiqqan talay vatanga xoinlik va milliy munofiqlik hukmlariga qandoq ta'bir berish kerak? Vatan xoini bilan milliy munofiqning qiliplashgan formulasi bormi? Vatan xoini va milliy munofiq degan kim? Ularning alayidliklari, xarakterlari, xo'y mijozlari, qiliqlari va tubki sifatlari qaysi? Muqaddima xoinlikning ta'biri va yeshimi. Birinchi, xoinning to'liq formulasi. Sharq allari jumladan İslam dünyası keng ko'lamlik harbiy mustamlikachilikka duch kelayotgan fojialik davrlar hisoblangan 19-asrning keyingi 20dagi dangliq islohotchi, diniy doiy, insoniyat tarafidan Sharqning Martin Luther deb hurmatlangan mashhur diniy islohotchi, siyosiyon, buyuk mutafakkur va faylasuf marhum Jamoliddin Afg'oni hazratlari ochiq degan.
vatan xoini degan düşman kuchlarni ata miras zamonga bir qadam yaqinlashtirish rolini o'ynagan, bir kun uzoq davom qilishga pay qo'shgan, 1 minut razil jinoyat qilib olishiga sukut qilish orqali fursat bergan axnanchi yaramsizlar, ochko'z nadonlar, nafsaniyatchi chuprandilar, qulluqni sharaf biladigan qor qo'rsaqlar va uchiga chiqqan to'xu yurak qo'rqinchoqlardir. 1870 yili mərhum 150 yil ilgari bu gaplarni hozirgi Uyg'urlarga qilgan bo'lg'aymidi. Olim yana shundoq deydi. Vatani munqarzlikda turib, kunda yarim soat vaqtini ahamiyatsiz o'tkazish yoki behuda ishlar bilan isrof qilib o'tish vatanga xiyonatdir. Yuqorqi xoinning formulasidan zodi qanday kishilarning vatan xoinlari ekanligi ochiq chiqib turdi. Undaqda hammamiz bu formulaga o'zimizni qo'yib, o'ylanib baqayli. 20-asrning eng oxirgi mashhur diniy olimi, buyuk mutafakkur va islohotchi ulamo Muhammad G'azzali xoinga reallikqa to'limi uyg'un bo'lgan o'zgacha ta'bir berib, mundaq deydi. Xoin bo'lishing uchun dushmaning bilan hamkorlashishing hojatsiz. Faqat do'tligingla yetarlik. Muhammad G'azzali demak, bir aqlliq dushman bizni qanchalik talofatga uchrasa, bir nodon va kalva musulmon Uyg'ur yoki dinsiz manqurt Uyg'ur vastiliq bo'lsa-mu, bizni dushmandan battar talofatga uchirtalaydi. Bu ta'birga qaraganda muhojiratdagi barliq Uyg'urlar xoin kategoriyasiga kirib ketadi. Chunki do'tlik intayin xatarlik va qo'rqinchli illat bo'lib, bu haqda dangliq Germaniya olimi alayda to'xtalgan bo'lib, tövendagi bir jumla xulosasi Uyg'urlarni cho'nqur o'ylantirishi lozim. Ikkinchi, do'tlik yomonlikdan bakrak xatarlik dushmandir. Germaniyalik mashhur teolog Bonhoeffer, ya'ni 1906-yildan 1945-yilgacha yashagan, natsistlar tarafidan turmaga tashlangan va shu yerda o'ldirilgan. Ning turmada yozgan kitobida mundaq mazmunlar bor. Do'tlik yomonlikdan bakrak xatarlik dushmandir. Siz yomonlikqa qarshi tura olasiz, ammo uning abtibash yerisini echib o'talaysiz yoki kuch qudratingiz orqali uningdan mudofaa ko'ra olasiz. Yomonlik har vaqt o'zini aloq qilishning urug'ini o'ziga mujassamlagan. Ammo do'tlikdan mudofaa ko'rish aslo mumkin bo'lmaydi. Do'tlikka nisbatan qarshilik va kuch-qudrat hech nimaga asqatmaydi. U hargizmo insoniy aqlga bo'ysunmaydi. Do'tlikka nisbatan aytganda, pakit bilan o'zining bir taraflama qarshi to'qinishib qalsa, bundaq pakitga ishonishning hojati yo'q. Agar u pakitni inkor qilish asla mumkin bo'lmasa, undaqda bu pakitni cho'qim ayrim ahvol deb e'tiborga olmaslik lozim. Shunga zo'ravonlarga selishtirganda do'tlar har doim o'zicha ko'ranglab yurishidi. Kesib aytalaymizki, do'tlik hargizmo aqliy kamtuklik emas, balki bir axloqiy kamtuklikdir. Ba'zi kishilarning zehniy quvvati nihoyat yuqori, ammo amaliyotda do'tdir. Ba'zi kishilarning zehniy quvvati to'varak, ammo hargizmo do'tlardan emas. Do'tlik tug'ma bo'lmasdan balki keyin yetildirilgan. Ma'lum muhit ostida ba'zilar o'zini do't qilib yetishtirdi yoki boshqalarning o'zini do'tlardan qilib chiqishiga yo'l qo'ydi.
Ya'ni Uyg'urlar yaqinqi 3 asrdan beri ham o'zini o'zi döt qilib yetishtirdi, ham dushmanlar tarafidan sijil va sistemalik holda dötlardan qilib sun'iy yetishtirilib chiqildi. Dötlar odatda nihoyat joyil bo'lishi mumkin. Ammo biz bu tufayli ularni mustaqillikka ega ekan deb xato o'ylab qolmasligimiz kerak. Odatda dötlar bilan paranglashqaningizda oldingizda turgan kishining hargizmi uning o'zi emas, balki bir talay shuvar dövisi yoki shuning simon bir narsalar ekanligini his qilasiz. Bu narsalar uni kontrol qilish qudratiga ega. Amaliyotda u boshqalar tarafidan ozdirilgan, aql ko'zi etilgan, uning odamiyligi izchil boshqalar tarafidan foydalanilgan, dafsanda qilingan. Qachonki u o'z irodasini xohlab boshqalarga topshirdikan, u yetolmaydigan yomonlikning chek-chegarasi mavjud bo'lmaydi. Ammo u bu yomonliklarni mangu to'nib yetolmaydi. Bizning hukmronlarimiz kishilarning mustaqil va o'tkir tafakkuriga ega bo'lishini emas, balki dötlardan bo'lishini arzu qiladi. Bu qurlarni o'qiyotganimizda vatan xoinlari va milliy munofiqlarning haqiqiy istiki bilan tashqi dushmanlarning muddasining birdek ekanligini bayqaymiz. Vatanimizda 108 yildan beri davom qilayotgan atalmış nadonlikni qoldirish siyosati amaliyotda dal dötlashtirish strategiyasining yuqori pallasi bo'lib hisoblanadi. Xalqlar har qancha avliyo bo'lib ketsin, hatto payg'ambar avlodi bo'lib ketsin, bizning hamma ishimizni bizdek atrofliq va to'liq ko'rib yetolmaydi. Shunga chiqargan xulosalari va diagnozlarimi bizga mos kelmay qoladi. Shunga ichki ahvolimiz va mamatliq masalamiz haqida hech kimning ko'zi bizdek ko'rmayli qolmay, hech kim masalani bizning eng oliy milliy manfaatimiz va milliy irodamizni yagona o'lcham qilib o'ylamaydi. Demak, biz o'zimizning masalasiga, milliy tariximizga, dangliq tarixiy shaxslarimizga qarg'u yoki yakchashma ko'z bilan bir taraflama xohish bilan beqish emas, balki bejirim va sog'lom ko'z bilan beqishimiz lozim. Shundala masalaning mohiyati ro'shanlashadi. Ya'ni biz yuqorqi masalalarga o'zgarishlarning ko'zi va manfaati bilan emas, balki har vaqt o'zimizning ko'zi va eng oliy milliy manfaatimizni o'lcham qilib turib baho berishimiz kerak. Davomi bor.